Yana bugun sizlar bilan skinlarimni ko'rib chiqamiz. Так. Bu birinchi skinim. Ikkinchi, hozir mana oldi mana shunaqa skin. Men chunki BMWni yaxshi ko'raman. BMW skinlarim ko'p. Hozir ikkinchi skinimni qo'yaman. Mana bolalar, ikkinchi skinimni ham qo'yib oldim. Mana bu ham BMW birinchi ko'rsalar, endi birinchi qo'ygan videomni qo'ysalar, mana shu skinni olgandim. Bu ham yaxshi. Hozir так. Так. Mana oldi. Bu ham BMW'niki. Bu ham BMW'niki. Endi ikkinchi skinimni qo'yaman. Mana bolalar, ikkinchi skinimni ham qo'yib oldim. Hozir ko'rsataman. Mana bu O'zbekistondagi, keyin men sizlarga ikkinchi qismini, bitta qismi, keyin ana o'rnatish, qaysi ilovadan topish, shularga ham ko'rsataman. Ikkinchi qismida bo'ladi faqat. Ikkinchi qismida bo'ladi. Hozir endi boshqa skinlarimni ham ko'rsataman. Mana bolalar, mana bu ikkinchi sariq dream. Sariq dream bo'ladi mana shu, keyin normal, uyat emas. Bunga teginmayman. Tamam, mana sariq dream. Oldi, orqa ko'rinishi bu. Orqa ko'rinishi. Ya, orqa ko'rinishi. Endi oldi ko'rinishini ko'ramiz. Oldi ko'rinishi ham yaxshi, normal. Tak. Mana keyingi boya salatasi ketdi. Mana keyingi anavim, keyingi skinim. Mana hozir. Orqa tomoni BMW. Men chunki BMWni yaxshi ko'raman, lekin men BMW boy. Tak. Hozir keyingi aytoqsanglar, hali anaqa mana oldi ko'rinishini qilmabman. Mana oldi ko'rinishi. Kimga skin kerak bo'lsa, lekin Telegramdan tashlasa, faqat Craftsman Games degan o'yinga bo'ladi bu. Bunaqa skinlar. Keyin boshqa anavilarga, oddiy Minecraftlarga ham bo'ladi, lekin sal ana sizlarga Telegramdan tashlab bersam bo'lmaydi, olmay qo'yadi ham. Bo'l, keyingi skinimni ko'ramiz. Mana bolalar, mana shu oxirgi skin bo'ladi. Tak, bu Chelebek Pavuk. He. Orqa ko'rinishi. Men sizlarga keyingi qismida ko'rsataman. Bu anavi bu skinlarni qayerdan olishni ko'rsataman. Mana shu hozir oldi ko'rinishini ko'rsataylik. Oldi ko'rinishi mana shunaqa. Kimga aytosizlar, mana shuni o'chirib qo'yib tashladi. Asab ketayapti. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Dahshat skin. Mana shu hammaga xayr bo'la, mana shu oxirgi skin edi. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmanglar, hammamiz o'zbekmiz. Kanalim 20 ta obunachi bo'lgandan keyin har kun survivallar qilamiz, parkur va parkurlar qilamiz. Hammaga xayr. Bolalar.